Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz o'zbek xalqi, azizlarim, bo'lmoqlar ham shaharlar. Barchamizga Allohning salomi, salomatligi bo'lsin, Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Aziz obunachilar, mana Samarqand viloyati Bulung'ur shahri. Bulung'ur tumanining Bulung'ur shahri markazida, Fozil Yo'ldosh ko'chasida joylashgan eski vin zavodi joyidan qad ko'tarayotgan yangi 9 qavatli ko'p qavatli bino uy joy. Podval qismi mana bitgan. Binoning yon tarafida mana podvalning ostki nulovoy qavati, mana zina kirish joyi, podval ustidan birinchi qavatda monolit pol qismi уже quyib bo'linib, перегородка devorlari уже xonalarni devorlari pishirishlardan ko'tarilmoqda. Oralardan mana seysmopoyslar, armaturalardan beton ustunlar quyilib, binoning birinchi qavati уже qad ko'tarmoqda. Bu Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrining Fozil Yo'ldosh ko'chasi eski vinzavod joyidan joylashgan. Mana yonida vinzavodning to'rtta tashqi domlari bor. Bu tarafda Maroqqan sifat gilam zavodi yangi ochilgan, SMB tarafi yonida. Mana bu yuk ko'taruvchi avtokran, orqa tarafda joylashgan yangi dastavt idorasi yonida avtoshkola. Ana bu yerda rels palovlari qo'yilib, o'sha ko'p qavatli, to'qqiz qavatli minobiy tashqi domni ko'tarish uchun yuk tashuvchi qurilma avtokran, ko'chma avtokran. Ana bu yon tarafda уже podvalning yuqori patoli birinchi etajda pol qismlarining monolit ishlari olib borilmoqda. Yarlı tugabdi. İşçiler işlevi attı. Tümü gün değmezden. Yenilikler şöyle bir dağda ahir bulanmışlardan. Fazil Yoldaş'ın Fazil Yoldaş'ın anlı köçede karadan. Aşağı eski gün zavut nücayiden bundan aldım. Mercalalı Trans Avtoşak Bikati yanıydı. Şokları yıkatmayıydı. Damaslar maaşına var. Avtobüzle kurulaydı. Az obunachilarim, qurilayotgan 9 qavatli yangi ko'p qavatli uydi podvali tugagan, qurib bitirib уже birinchi etaji ham ko'tarilmoqda. Yangiliklar shu. Xudo xohlasa inshaalloh bu qurilishni davomini ham videoga olib qo'yib borishga harakat qilaman. Albatta ishdan ortgan holda inshaalloh. Videoya yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy qoldirishni esdan chiqarmaymiz. Azizlarim, omon bo'linglar.